Maşallah. Mana Ablazon aka qo'l ko'tarib qo'yindi. Maşallah. Alloh yaqa mo'jizalar yaratgan Alloh. Maşallah. Orqasin qiling oldin. Hayda! Ek. Yiha. Mana bo'yinni qarasangiz otda, ey. Maşallah. Yaratgan Xudoyingiz quchoqlagin keladi-a buni. Quchoqla. Domonlar quchoqlay, orqasini olamiz to'xtatdim. Stoy! Leboy ot yoqtirgan odamlarga yoqmasa aytaverasiz mana. Yevropasi ham bunaqa bo'lmasa kerak. Quchoqla olgin kela.